Aziz do'stlarim, siz UzProLive kanalidasiz. Kanalimga obuna bo'ling va like bosish esdan chiqmasin. Hammamiz bilamiz, mana shu energetikni ochib ko'ramiz va kosaga solamiz. Gazvadaga o'xshaydi rangi. Bu Bolt degan energetik Turkmanistonda chiqar ekan, Mari shahrida. Ichib bo'ldim. Ta'mi barbaristi, shirin. Hammaga tavsiya qilamiz. Energiya beradi vaqtincha. Har xil turdagi energetiklar bor, bilasiz, Gorilla, Bolt, Habib degani ham bor, Flash degani ham bor va hokazo har xil turdagi. Endi 18 yoshdan kichik bolalarga tavsiya qilinmaydi, zararli, chunki organizm hali pishib yetmagan, shuning uchun rivojlanmagan organizmni yeb tashlaydi. 18+ degan energetikimiz ham bor. Bu 18 yoshdan kattalar iste'mol qilishi mumkin, ichishi mumkin. Kichiklarga tavsiya qilinmaydi. Mana nima, dushesga o'xshayapti. Dushes. Bitta-bitta like bosamiz, yaqinlarga jo'natamiz. To'g'ri, ko'p iste'mol qilish sog'likka zarar. Kuniga bitta yetadi. Hammaga rahmat. Siz UzProLive kanalida edingiz. Like bosing va podpiska bosish esdan chiqmasin. UzProLive.